Assalomu alaykum, muqaddas talabalar. Bugun sizlar bilan aminokislotalar metabolizmini ko'rib chiqamiz. Demak, mavzumiz rejasi bu yerda belgilangan. Dastlab aminokislotalarning strukturasini ko'rib chiqamiz, transaminlanish bosqichini va aminokislotalarning klassifikatsiyasi, ya'ni glukogenik yoki ketogenikligiga qarab klassifikatsiyasi va mavzu yuzasidan qo'shimcha nimalar, ma'lumotlar va oxirida mavzu yuzasidan savollar, shularni ko'rib chiqamiz. Xo'p, dastlab oldin umumiy xulosa chiqarib olamiz, keyin alohida-alohida har birini to'xtalib o'tamiz. Aminokislotalar o'zi funksiyasini, ya'ni metabolizmini, funksiyasini bajarib bo'lgandan keyin ular katabolizmga, ya'ni parchalanib ketishi kerak. U parchalanib ketishi bizda katabolizmni ikki faza deb iborat bo'ladi. Birinchi faza va ikkinchi faza. Birinchi fazasi da bu aminokislotalar parchalanishdan hosil bo'lgan mahsulotlar, ya'ni aminokislota tarkibidagi amino guruh machevina holda siydik orqali chiqarib yuboriladi. Ikkinchi fazasida bu yoqda qolgan amino guruhsiz qolgan qismi esa yoki glyukoza hosil qilishga yoki keton hosil qilishga sarflanib ketadi. Shuning uchun u agar glyukoza hosil qilishga sarflanib ketadigan bo'lsa glyukogenik, aminokislota agar keton hosil bo'lishi uchun sarflanib ketadigan bo'lsa ketogenik aminokislota deyiladi. Mana tushunarli bo'ldi menimcha. Endi bu birinchi fazada 3 ta jarayon kechadi. Ikkinchi fazani aytdik. Birinchi fazani 3 ta jarayon bular qaysilar? Bularni pastroqda batafsil tushuntirib berilgan. Xo'p, mana bu yerdagi transaminlanish, ya'ni bu yerda aspartat aminotransferaza, bu transaminlanish jarayonlarini amalga oshiradigan fermentlar transaminaza deyilyapti. Bu aspartat aminokislotasi uchun spesifik bo'lgan aspartat aminotransferaza. Bu transaminlanish birinchi fazaning birinchi reaksiyasi bo'ladigan bo'lsa, birinchi fazaning ikkinchi reaksiyasi mana shu yerda hosil bo'lgan mahsulotni oksidativ dezaminlanishga uchratish, ya'ni bu yerda hosil bo'ldi aminokislota o'zidagi amino guruhni ketokislotaga uzatyapti. Shu ketokislota esa amino guruhni olib o'zi ham aminokislotaga aylanyapti. Mana bu yerda berilgan glutamat. Mana bu yerda mana glutamat bergan. Bu glutamat oksidativ dezaminlanishda dezaminlanish, ya'ni nomidan ma'lum, mana bu yerda amino guruhni chiqarib yuboryapti. Buni yaqinlashtirib olaylik. Mana o'zidan des, ya'ni amin guruhni chiqarib yuboryapti. Bu oksidativ dezaminlanish. Endi bu ikkinchi reaksiyasi birinchi fazaning. Endi birinchi fazaning uchinchi reaksiyasi machevina sikli, ya'ni urea sikli. Bu mana bu yerdagi ammoniy ioni mitoxondriyaga kirishi orqali boshlanadi va oxirida machevina, ya'ni urea hosil bo'lishi bilan tugaydi. Bu birinchi fazasi edi. Ikkinchi fazasida qolgan, ya'ni amino guruh ajratib yuborilgandan keyin qolgan qoldig'i ikkinchi fazaga kiradi. Bu ikkinchi fazada yoki glyukoza hosil bo'lishi uchun yoki keton hosil bo'lishi uchun sarflanib ketadi. Bu umumiy xulosalar edi. Endi har biriga alohida to'xtalib o'tamiz. Xo'p, strukturasi aminokislota nomida ham ma'lum, ham amino ham kislota guruh tutyapti. Mana bu yerdagi amino guruh, mana bu yerdagi mana kislota, mana amino. Bu yerdagi vakil, ya'ni aminokislotalarning ikkinchi vakili bu yerda alanin berilgan. Mana amino guruh tutishi, mana bu yerda karboksil tutishi. Bu strukturasi edi. Endi transaminlanishga batafsil to'xtalamiz. Transaminlanish muskul to'qimasida kechadi asosan, jigarda ham kechishi mumkin. Bu transaminlanish reaksiyalarini transaminaza nomli fermentlar amalga oshiradi. Bu yerda berilgan. Transaminaza nomli fermentlar ta'minlaydi. Bu transaminaza nomli fermentga ham o'ziga kofaktor bor, mana piridoksal fosfat, ya'ni vitamin B6 kofaktorlik qilar ekan. Xo'p, bu ferment nima vazifa bajaradi? Mana bu yerda aminokislotadan amino guruh oladi, ya'ni alanindan amino guruhni oldi, masalan, alaninni oladigan bo'lsak, mana bu yerda ko'rsatilgan amino guruhni oladi va uni ketokislotaga beradi. Ketokislotadan mana bu yerda keto guruhni olishi berilgan, ya'ni aminokislotadan amino guruhni olib ketokislotaga beryapti. Ketokislotadan
keto kislotadan keto guruhda olup amin kislotaga veriyapti. Ya'ni almashinyapti, ya'ni shuning uchun transaminlanish deyilyapti. Buni mana bu yerda yaxshiroq tushunish mumkin. Bu yerda boyagi jarayonlar beryapti. Biz ya'ni aytib o'tgan jarayonlarimizni ko'rsatib o'tgan. Alaninda amino guruh bor, alfa ketoglutaratda keto guruh bor. Bu amino kislota, bu keto kislota. Shu amino kislota va keto kislotaning amino va keto kislotalar almashinishi transaminlanish deyilyapti. Mana alaninda amino guruh, alfa ketoglutaratda keto guruh bor. Bular o'zaro alanin aminotransferaza nomli ferment, ya'ni ALT ta'sirida nimaga kirishadi? Reaksiyaga kirishadi. Bu yerda kofaktorlarni eslatib o'tgan. Peroksal fosfatni va transaminlanish jarayoni amalga oshadi. Natijada nima hosil bo'ladi? Alanin mana bu yerda o'zidagi amino guruhni berib, o'ziga keto guruhni olib, pirovat keto kislotaga aylanyapti. Alfa ketoglutarat keto kislotasi esa o'zidagi keto guruhni berib yuborib, amino guruhni olib, glutamat amino kislotasiga aylanyapti. Bu transaminlanish mana bu yerda yaxshigina tushunib olsa bo'ladi. Mana. Xo'p, mana amino kislota, mana bu keto kislota. Bir-biri bilan mana bu funksional guruhlarni almashinyapti. Mana bu yerda keto guruh, mana amino guruh almashinyapti va alanin hosil bo'lyapti, piruvat, alfa ketoglutaratdan hosil bo'lyapti, glutamat. Mana bu yerda bu transaminlanish deyilishi ko'rsatilgan. Va bu jarayonda ALT fermenti, yani alanin aminotransferaza fermenti, bu spesifik ferment özü umuman transaminlanish reaksiyalarini transaminazalar ta'minlaydi. Bu transaminaza uchun alanin uchun spesifik transaminaza bu alanin transaminazadır. Transferazadır. Hop, endi bunu mana bu yerda aytdik. İki xil, ya'ni birinchi faza, ikkinchi fazaga geçtik. İkinci fazada qanday jarayon geçadi? Mana bu amino guruhini yo'qotgan mana bu piruvat yoki mana bu yerda boshqa keto kislota ham bo'lishi mumkin. Shu piruvat yoki glyukoza hosil bo'lishi, ya'ni glyukoneogenezga yoki ketogenezga sarflanib ketadi. Shunga qarab glyukogenik yoki ketogenik amino kislotalarga ajratdik. Xo'p, mana bu yerda piruvat hozir bo'ldi. Piruvat taqdiri endi nima kechadi? Shuni ko'ramiz. Xo'p, piruvatning taqdiri ikki xil bo'lishi mumkin. Laktatga aylanishi mumkin yoki asetil kovaga aylanishi mumkin. Agarda asetil kovaga aylanadigan bo'lsa, bu yerda berilgan Krebs sikliga kirib ketishib, oxirida ATF hosil qilishi mumkin, ya'ni muskullarni funksiya bajarish uchun ATF hosil qilishi mumkin. Yoki laktatga aylanishi mumkin. Laktatga aylansa nima bo'ladi? Bu yerda berilgan. Mana agarda laktatga aylanadigan bo'lsa, u Cori sikliga kirishib ketadi. Cori sikli nima bu? Cori sikli bu yerda chizmasi berilgan. Dastlab shu orqali umumiy xulosa qilamiz. Mana laktat, muskul hujayrasi ichidagi laktat, u qon oqimiga chiqadi. Qon oqimiga chiqqandan keyin u jigarga boradi. Jigarda u yana qaytadan piruvatga aylantiriladi. Piruvatdan u glyukoneogenezga kirib ketadi va glyukoneogenez orqali glyukoza hosil qiladi. Va glyukoza qaytadan qon oqimiga chiqadi. Qon oqimidan yana muskulga boradi va muskulda o'zining funksiyasini bajaradi. Muskulga borib, funksiya bajargandan keyin u glyukoza bilamiz, glikolizga kirib piruvat hosil qiladi. Piruvat qaytadan laktatga aylanadigan bo'lsa, laktat yana qon oqimiga chiqadi. Qon oqimidan u jigarga borib piruvatga aylanadi. Piruvat keyin glyukoneogenezga kirib glyukozani hosil qiladi. Glyukoza yana qaytib muskulga boradi. Bu jarayon Cori sikli deyiladi. Mana bu yerda batafsil yozib bergan shuni. Mana laktat qon oqimiga tushadi, jigarga boradi, jigarda yana qaytadan piruvatga aylanadi. Mana bu yerda berilgan laktatning piruvatga aylanishi. Bu jarayonda NADH ham hozir bo'ladi, shu berilgan. Laktat degidroganaza fermentatsiyasida NADH ham hozir bo'lishi berilgan. Keyinchalik piruvat
glukoza 6 fosfatga aylantiriladi. Glukoza 6 fosfat keyinchalik glukoza 6 fosfataza nomli ferment ta'sirida glukozaga aylantiriladi. Mana bu yerda bo'lgan. Bu glukoza bo'lmagan moddalardan glukoza hosil bo'lishi bu nima deyilardi? Glukaneogenez deyilardi. Mana bu yerda berilgan glukaneogenez. Demak, bizda alanin aminokislotasi o'zining katabolizmi davomida, ya'ni ikkinchi fazasi davomida glukoza hosil bo'lishi ishlatilib ketilyapti. Demak, bu glukogenik aminokislota degan xulosa kelib chiqadi. Agar keton sinteziga safarbar etiladigan bo'lsa, ana shu yerda hosil bo'lgan ketokislota u ketogenik aminokislota deyilardi. Bizda shunday aminokislotalar bor, ham glukoza hosil bo'lishiga, ham keton hosil bo'lishiga sarflanib ketadigan aminokislotalar bor. Ular ham glukogenik, ham ketogenik aminokislotalar deyiladi. Xo'p, ko'rishimiz kerak bo'lgan yana nimalar bor bu yerda? Kori siklini ko'rdik, bu yerda berilgan. Transaminlanishdan keyin biz boy aytdik, birinchi fazasi transaminlanish, ikkinchisi oksidativ dezaminlanish. Oksidativ dezaminlanish mana bu yerda berilgan. Asosan jigarda ketishi aytilgan. Va u hozir bo'lgan aminokislotalarning degidrogenaza nomli ferment ta'sirida amalga oshadi. Bu yerda faqat glutamat berilgani uchun glutamat degidrogenaza fermenti berilgan. Glutamat degidrogenaza fermenti nima qiladi? Glutamatni yana qaytadan alfa ketoglutaratga aylantiradi. Mana. Transaminlanishda mana alfa ketoglutarat glutamatga aylandi. Oksidativ dezaminlanishda mana bu glutamat qaytadan alfa ketoglutaratga aylanadi. Farqi mana bu birinchi reaksiyada, ya'ni alfa ketoglutarat glutamatga aylanganda o'zidan keto guruhni chiqarib, mana bu keto guruhni chiqarib, amino guruhni biriktirib olgandi. Endi mana bu o'ziga biriktirib olgan amino guruhni bu yerda chiqarib yuboradi. Va keto guruhga aylanadi. Mana buni bu yoqda yaxshi chizilgani bor edi. Mana glutamat aminokislotasi o'zidan glutamat degidrogenaza nomli ferment ta'sirida oksidativ dezaminlanishga uchrab, mana oksidativ dezaminlanishga uchrab alfa ketoglutaratga aylanib olyapti qaytadan. Va bu jarayonda mana bu NADPH hosil bo'lishi berilgan. Bu NADPH ning funksiyalari hali tepada yana aytib o'tamiz. NADPH hosil bo'ladi va ammoniya jalb chiqadi. Ammoniya keyinchalik ammoniya o'ziga vodorod biriktirib ammoniya ioniga aylanadi. Bu ammoniya ioni keyinchalik mitoxondriyaga kirib, macha vena sikliga kirishib ketadi. Urea sikliga. Bu birinchi fazaning 3-chi reaksiyasi bo'ladi. Va shu orqali CDK orqali macha venaga aylantirib chiqarib yuboriladi organizmdan. Va shu bilan aminokislota metabolizmi nimasi? Katabolizm tugaydi. Endi tepadagi qolgan jarayonlarga to'xtalamiz. Glutamat taqdirini ko'rdik. Mana bu yerda nimani bergan? Aytdik, nima hozir glutamat oksidativ dezaminlansa amiak bilan NADPH hosil bo'ldi. NADPH bu yerda fatty acid, ya'ni yog' kislotalar sintezidagi qatnashadi va erkin radikallarni zararsizlantirishda qatnashadi. Buni yog' kislotalar sintezi yoki pentoza fosfat sikli mavzulardan ko'rib borishingiz mumkin. Oldingi mavzularimizda buning nimalari batafsil aytib o'tilgan. Mana bu yerda ammoniya esa toksik modda bo'ladi. Shuning uchun o'ziga vodorodni biriktirib oladi va u ammoniya ioniga aylanadi. Mana bu ammoniya ioniga aylanadi. Ammoniya ioni keyinchalik mitoxondriyaga kirib, urea sikliga kirib ketadi. Ya'ni macha vena sikliga. Bu macha vena siklini o'zi muhimligi ancha yuqori bo'lgani uchun buncha alohida video tayyorlanadi. Nasib qilsa. Xo'p. Glutamatni taqdirini ko'rdik. Oksidativ dezaminlanishdi. Endi aspartat aminokislotasini bergan bu yerda. Aspartat aminokislotasi bu nima uchun? Boya alaninni ko'rdik, endi aspartatni ko'ryapmiz. Aspartat uchun spesifik transferaza fermenti bu. Aspartat transferaza bu alanin transaminaza edi. Bu aspartat transaminaza. Transferaza yoki transaminaza ikkovi bir xil, ya'ni turli xil nomini atalishi bitta fermentning. Xo'p, bunda ham peridoksal fosfat bu umumiy transaminazalar uchun kofaktor, vitamin B6.
Xo'p, alfa ketoglutarat bilan aspartat transaminlashga kiradigan bo'lsa, oksalasetat va aspart nima? Glutamat hosil bo'ladi. Buni bu yerdan ham ko'rsak bo'ladi mana. Mana aspartat, oksalasetat, alfa ketoglutaratga nima? Ketokislotaga aylanyapti. Alfa glutaratda ketokislotaga. Mana bu alfa ketoglutarat esa glutamatga aylanyapti boyagidek. Va glutamat boyib oksidativ dezaminlashga va orqali mochaviy nasllarga kirishib bartaraf etiladi. Mana bu yerdagi oksalasetat esa bilamiz glyukaneogenezga kirib ketishi mumkin. Glyukaneogenezga kirib ketsa, glyukoza hosil qiladi. Demak, bunda ham oksalasetat glyukogenik aminokislotaligi kelib chiqadi. Mana bu yerda jadval berilgan. Mana juda zo'r qilib tushuntirilgan. Mana bu yerda bo'lgan qizildagilar glyukogenik aminokislotalar, mana qizildagilar glyukogenik, ko'kdagilar ketogenik aminokislotalar. Mana ketogenik aminokislotalarni bergan lizin, fenilalanin, triptofan, tirozin, asetil asetoasetil koaga aylanyapti. Mana bu va u keton sintezga ishlatilib ketilyapti yoki asetil koani o'zi asetil koaga aylanyapti. Bu orqali Krebs sikliga kirib ketyapti. Krebs siklida oxirgi mahsulot mana oxirgi mahsulot emas, oxirida mana malatga boryapti. Malatdan oksalasetatga aylangan holda, ya'ni malatdan malat aspartat shatchalar orqali nimadan mitoxondriyadan chiqib oksalasetatga aylanib, shu orqali nimaga kirib ketishi mumkin, ya'ni glyukaneogenezga kirib ketishi mumkin. Shu orqali mana bu yerdagi qizilda berganlar mana Krebs sikliga kirishib, oxiri glyukoza hosil bo'lish uchun, ya'ni oksalasetatga aylanyapti oxirida. Oksalasetatga aylanib, glyukozaga aylanyapti. Buni bu yerda berilyapti mana. Bu jarayon kechdi. Undan keyin alfa ketoglutaratdan keyin suksinilkoa, suksinatga aylanyapti, suksinat fumaratga. Fumarat malatga aylanyapti, malat oksalasetatga aylanib, oksalasetat glyukaneogenez natijasida bu yerda bir nechta reaksiyalar bo'ladi. Uni glyukaneogenez temasidan qayta ko'rib olishingiz mumkin va oxiri glyukozaga aylanyapti. Shuning uchun bular glyukogenik aminokislotalar deyilyapti, ya'ni bu mana shular. Bundan tashqari bu yerda ham bor ekan mana. Alanin, sistein, glisin, serin, trianin, triptofan, aspargin, aspartat. Bular ham o'zining metabolizm davomida piruvatga aylanyapti. Piruvatdan keyin oksalasetatga yoki aspargin, aspartat to'g'ridan to'g'ri oksalasetatga aylanish orqali glyukoza hosil bo'lishga ishlatilib ketilyapti. Mana bu yerda berilgan aminokislotalar aminokislotalar bo'lishi mumkin ketogenik va glyukogenik. Ketogenik, glyukogenik. Glyukogenik aminokislotalar oxiri glyukaneogenezga ishlatilib ketyapti va oxirida glyukoza hosil bo'ladi. Ketogenik aminokislotalar ketogenezga sarflanib ketyapti va oxirida keton donachalari hosil bo'lyapti. Xo'p, mana bu yerda aytilyapti boyagi glyukogenik aminokislotalar qanday glyukoza hosil qiladi. Krebs sikliga kirishadi, oxirida oksalasetatga aylanadi. Oksalasetat malatga aylanadi. Malat keyinchalik malat aspartat shattalar orqali mitoxondriyadan chiqishi aytilgan. Bu mitoxondriyadan chiqqandan keyin qayta oksalasetatga aylanadi. Oksalasetat mana bu yerda berilgan. Oksalasetat fosfenol piruvatga aylanadi. Fosfenol piruvat esa mana bu yerda oxirida pastda berilgan. Fosfenol piruvat glyukozaga aylantiriladi. PEP bu fosfenol piruvat qisqartirib yozilgan va glyukozaga aylanadi. Demak, glyukogenik aminokislotalar shu ketma-ketlikda glyukoza hosil qilyapti. Endi bilishimiz kerak bo'lgan muhim bo'lgan joyi bor bu yerda. Ko'rdik biz ALT-ni, ALT-ni va AST-ni. AST bu nima? Aspartat aminotransferaza. ALT alanin aminotransferaza. Transaminaza desak ham bo'ladi. Aspartat transaminaza, alanin transaminaza bu bir xil. Xo'p, muskulda yoki yurak muskulida, skelet muskulida yoki jigarda bu fermentlar mavjud va ular hujayrani ichida, ya'ni mana bu yerda berilgan
AST yoki ALD in konda osh ko'rinishi, demak bu to'qimani shikastlangan bildiradi. Bu ko'ryapmiz, hujayraning ichidagi fermentlar qachon qonda bo'ladi agar hujayra zararlansa. Shuning uchun bu yerda ko'rilyapti, to'qima zararlanishida bular qonda aniqlanadi deyilyapti. Mana bu yurak xurujida mana bu AST, ALD, CK ya'ni kreatin kinaza troponin oshib ketishi bu aytib o'tilyapti. Bu klinikada kerak bo'ladi. Qonda demak shular aniqlanadigan bo'lsa, demak qaysi muskul to'qimasi yoki skelet muskullari, yurak muskullari yoki jigarda hujayralarning shikastlanishi kuzatilyapti deb xulosa qilsak bo'ladi. Xo'p, bu pastda demak umumiy nimasi berilgan, ya'ni sxemasi. Bundan ko'rib oladigan bo'lsak, qisqa, demak, mana bu yerda transaminlanish aspartat aminotransferazi misolda berilgan. Bu jarayonda mana bu aspartat alfa keto glutarat oksalasetat aylanyapti, bu glutamat aylanyapti. Almashtirib olaylik. Mana bu oksalasetat aylanyapti, bu yoq esa glutamat aylanyapti. Demak, keyinchalik mana bu glutamat bu yerda oksidativ dezaminlanishga uchrayapti, oksidativ dezaminlanish glutamat dehidrogenaza ta'sirida va u yana alfa keto glutaratga aylanyapti. Bu jarayonda, ya'ni oksalasetat boya ko'rdik, alanin ta'sirida pirvat hosil bo'lganda, mana pirvat taqdiri berilgan bu yerda, pirvat glukoza 6 fosfatga aylanadi, glukoza 6 fosfat ta'sirida glukoza aylanadi. Glukoza qon oqimiga tushadi. Bu boya ko'rib o'tganimiz Cori sikli bu yerda jadval shaklida bo'lgan. Glukoza bu yoqqa boradi, muskulda u yana pirvatgacha parchalanadi. Pirvat laktatga aylanib, jigarga boradi va shu orqali qaytariladi. Bu Cori sikli edi. Bu yerda transaminlanishni ko'rdik va bu yerda yana ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu qizilda berganimiz boya ko'rdik glukogenik aminokislotalar edi. Mana alanin, lizin, aspartat, tirazin, valin, glutamat bular Krebs sikliga kirish orqali oxirida oksalasetat u orqali malatga aylanib, keyinchalik glukoneogenezga kirib ketish berilgan. Bu mavzu yuzasidan ma'lumotlar edi. Endi nimani ko'ramiz? Endi mavzu yuzasidan savollarni ko'rib chiqamiz. Bu yerda birinchi savolda aytgan transaminlanish nima? Quyida javoblari bor. Qaysi birini tanlash o'zingiz bilasiz. Ya'ni bularni kommentariyaga yozib qoldirsangiz yaxshi bo'lardi, xursand bo'lardik. Kommentariyada javoblaringizni kutib qolamiz. Xo'p, transaminazalar uchun kofaktor nima? Bu quyidagilardan transaminazalarning kofaktori nima shuni toping deyapti. Alanin transaminlanish orqali nimaga aylanadi? 3-chi savolda shuni so'rayapti. Transaminlanishga alanin uchragandan keyin nimaga aylanishini so'rayapti. 4-chi savolda glukogenik aminokislotalar oraliq nimasi? Oraliq mahsulot qaysi deyapti? Glukogenik aminokislotalar asosan oraliq mahsulot qaysi edi? Bu sxemada ham belgilandi, tepada ham belgilandi. Va bizdagi 5-chi savol, Cori sikli nima? Buni 2-3 marotaba takrorlab o'tdik, Cori sikli nimaligini. Bu mavzudan savollar va aminokislotalar metabolizmining umumiy ko'rib chiqdik. Aminokislotalar metabolizmida yana mochevina sikliga alohida video tayyorlaymiz. Bu aminokislotalar metabolizmidan videomiz edi. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Ajratgan vaqtingizga rozi bo'ling. Keyingi darslarda ko'rishguncha.